Assalomu alaykum, efirda Toshkent 24 informatsion dasturi. Dastlab xabar va lavhalarning qisqacha mazmuni bilan tanishtirib o'tamiz. Majburiy ijro byurosi xodimlari tomonidan kommunal sohadagi asossiz qarzdorliklar, ularning kelib chiqish sabablari va bartaraf etish bo'yicha qilinayotgan ishlar mavzuida brifing o'tkazildi. Poytaxtimizda barpo etilayotgan Magic City oilaviy bog'ining taqdimoti bo'lib o'tdi. Avstraliyada chang bo'roni yuz berdi. Xitoyda yangi turdagi koronavirus qurbonlari soni ortib bormoqda. Ispaniyada Gloria bo'roni qator noqulayliklarni keltirib chiqardi. Muso Toshmuhammad o'g'li Oybek tavalludining 115 yilligiga bag'ishlangan ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Tailand davlatida tennis bo'yicha Challenger turkumiga kiruvchi turnir davom etmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Bosh prokuratura huzuridagi Majburiy ijro byurosi xodimlari tomonidan kommunal sohadagi asossiz qarzdorliklar, ularning kelib chiqish sabablari va bartaraf etish bo'yicha qilinayotgan ishlar mavzuida brifing bo'lib o'tdi. Брифингда Бош прокуратура хузуридаги Маҷбурий иҷро бюроси раҳбарияти ҳамда масъул ходимлари, уй-жой коммунал хизмат кўрсатиш вазирлиги вакиллари томонидан ўтган вақт давомида тизимда амалга оширилган ишлар юзасидан атрофлича маълумот берилди. Маҷбурий иҷро бюроси ташкил этилгандан буён энергия ресурслари, сув таъминоти ва маиший чиқиндилар бўйича жами 73 триллион сум маблағ ундирилган. Мазкур рақамлар бюро ташкил этилмасдан олдинги ҳисобларга кўра 180% кўп эканлигини кўрсатади. Шунингдек, бюро ўз фаолиятини бошлаган vaqtdan buyon asossiz qarzdorlik holatlari ko'plab aniqlanib, ular elektr energiyasi, gaz, suv ta'minoti sohalarining talon-taroj qilinishi natijasida yuzaga kelayotgani ma'lum qilindi. 2019-yilda energiya resurslari bo'yicha aniqlangan huquqbuzarlik holatlari 240 ta jinoyat ishlari qo'zg'atildi. Bundan 115 tasi elektr energiyani talon-torojlik qilish holati bo'yicha, 110 tasi tabiiy gazni talon-torojlik qilish holati bo'yicha va 15 tasi suv iste'molidan noqonuniy foydalanish bo'yicha jami 240 ta jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. Majburiy ijro byurosi xodimlari tomonidan poytaxtimizda olib borilgan tekshiruvlar natijasiga ko'ra 23 ta gaz qo'yish shoxobchasida qonun buzilish holatlari yuz bergan bo'lib, uning oqibatida 37.6 milliard so'm zarar ko'rilgan. Brifingda shu kunga qadar iste'molchilarni xatlovdan o'tkazish natijasida respublikamizdagi 429 ming nafardan ortiq iste'molchiga foydalanilmagan elektr energiyasi uchun 545 milliard, tabiiy gaz uchun 430.8 milliard so'm asossiz qarzdorlik hisoblangani ma'lum qilindi. Ushbu asossiz qarzdorlik elektron dasturdagi iste'molchilarning hisob varag'idan chiqarilib, buzilgan huquqlarni tiklanishi ta'minlandi. Shu kunlarda asossiz qarzdorlik holatlari yuzaga kelishini oldini olish bo'yicha sohada qator ishlar amalga oshirilmoqda. Poytaxtimizda barpo etilayotgan Magic City oilaviy bog'ining taqdimoti bo'lib o'tdi. Bog' hududida qurilishi rejalashtirilgan obyektlar haqida hozirgi lavhamiz orqali bilib olasiz. Taqdimotda Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy bog'i hududida xorijiy investitsiya hisobiga qurilayotgan Magic City, ya'ni sehrli shahar nomli oilaviy dam olish bog'i va qurilish jarayonlari haqida ma'lumot berildi. Loyihada ishtirok etayotgan dunyoga mashhur qurilish kompaniyalari o'zlarining faoliyati, mazkur dam olish maskanida barpo etilayotgan inshoot haqida to'xtalishdi. Bizning kompaniyamiz Toshkent shahrida Magic City loyihasi doirasida akvanarium qurishni boshlagan. Biz akvanarium qurishda interfaol usullardan foydalanamiz. Bunda akvarium ichiga kirgan inson g'ayrioddiy taassurotlarga ega bo'lishini istaymiz. Bunda biz baliq turlarini alohida-alohida bo'limlarga joylashtiramiz. Hozirda biz mazkur akvariumga 3000 ga yaqin baliq turlarini olib kelishni rejalashtirganmiz. O'ylaymizki, akvanarium bog'iga tashrif buyuruvchilarga manzur bo'ladi. Magic City loyihasi 2 bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqichda 9 gektar maydonda akvanarium, amfiteatr, kinoteatr, musiqali favvora, qasr ko'rinishidagi inshoot, avtomobillar uchun turargoh va turli ko'ngilochar o'yingohlar qurilib, joriy yilda foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Ikkinchi bosqichda esa 12 gektar hududda 2021 yilga qadar maxsus g'oya asosida bezatilgan park, bolalar uchun avtodrom va attraksionlar hamda akvapark qurilishi ta'kidlandi. Mazkur bog'ga tashrif buyuruvchi bolalar uchun maxsus ertak qahramonlari va voqealariga monand kichik shaharcha barpo etiladi. Hozirda ijodiy jamoa yangi bolalar qahramonini yaratishdi. Multfilmlarimiz bor, yaxshi multfilmlarimiz bor. Ular g'oyaviy jihatdan albatta yaxshi, lekin biroz texnik jihatdan
jihatdan, o'sha multfilmni ko'rinishi jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, g'arb multfilmlaridan biroz orqaroqda. Parkimiz uchun yangi bir mult qahramon yaratdik va hozirgi kunda shu qahramon haqida hikoya qiluvchi multfilmlarni ustida ishlayapmiz. Tez orada bu multfilmlarni jajji tomoshabinlarimizga havola etamiz degan umiddamiz. Bundan tashqari Tanga bilan dunyo bo'ylab deb nomlangan kitobimiz bor. Bu kitob ham maktab o'quvchilari orasida tarqatilganda, ya'ni har birta maktablarga olib borib beriladi. O'sha kitobni o'qib, bir xursand bo'lib, bolalarimizga yoqadi degan umiddamiz. Magic City bog'i bo'ylab uyushtirilgan virtual sayohat, u yerda quriladigan O'zbekistondagi ilk akvanarium, yurtimiz aholisi va xorijiy mehmonlarning madaniy hordiq chiqarishlari uchun ajoyib maskan bo'lishidan dalolat beradi. O'zbekistonga investor sifatida keldim. Menga hududning tabiati, ayniqsa shaharga tog'larning yaqin joylashgani yoqdi. Toshkentni megapolis shaharga aylantirish maqsadida olib borilayotgan qurilish ishlari bilan tanishdim. Bu yerda zamonaviylik ko'zga tashlanadi. Ayniqsa yangi qurilayotgan Magic City bog'i shahringizning yangi tashrif qog'oziga aylansa ajabmas. Eslatib o'tamiz, Magic City oilaviy dam olish bog'ining birinchi bosqichi joriy yilning yakuniga qadar foydalanishga topshiriladi. Toshkent shahar davlat soliq qo'mitasi tomonidan Bektemir tumanida yangi tahrirdagi soliq kodeksining mazmuni bo'yicha tadbirkorlar uchun davra suhbati bo'lib o'tdi. Yangi tahrirdagi soliq kodeksining mazmuni mohiyati bilan aholini tanishtirish maqsadida Toshkent shahar davlat soliq qo'mitasi tomonidan joylarda turli tadbirlar o'tkazilmoqda. Ana shunday uchrashuvlardan biri Bektemir tumanida tashkil qilindi. Unda hududdagi tadbirkorlar ishtirok etishdi. Davlat soliq qo'mitasi vakillari asosiy yangiliklar haqida ma'lumot berishdi. Masalan, yangi tahrirdagi soliq kodeksining 1-bobida tadbirkorlar barcha ma'lumotlarni elektron tarzda jo'natishlari kerakligi aytib o'tilgan. Shunaqa bir tadbirkorlar uchun bir asosiy qulayliklarni aytib o'tadigan bo'lsak, 3 yo'lakcha tashkil etilgan: yashil, sariq va qizil. Yashil yo'lakcha bu hisobotlarni o'z vaqtida topshirib, soliqlarni o'z vaqtida to'laydigan soliq to'lovchilarni, ya'ni tadbirkorlarni hamisha qo'llab-quvvatlash. Ikkinchi sariq yo'nalishimizdagilar bu, ya'ni xatoga yo'l qo'yadiganmiz, uni biz soliq inspeksiyasi tomonidan uni bartaraf etish. Endi qizil yo'lakda bo'lgan tadbirkorlik subyektlarimizga ham amaliy yordamlar berish ko'rsatib o'tilgan. Qo'shimcha qiymat solig'ini 20%dan 15%ga tushirganligi, ish samaradorligini oshirib, kelajakda yangi maqsadlar, yangi rejalarni amalga oshirish uchun bu ham bir imkoniyat. Foyda solig'i bo'yicha har oy 10-chi sanasigacha bo'lgan to'lov ma'lumotnomalar bugungi yangi tahrirdagi soliq kodeksida bekor qilindi. Shu bo'yicha ham tadbirkorlar uchun qulayliklar yaratilib, ish samaradorligini oshirish uchun bu ham bir yaxshi bir imkoniyat qilindi-da tadbirkorlar uchun. Barcha tadbirkorlarimiz xursand bu narsadan. Asosan bu yangi kodeks tashkil qilingani o'zi tadbirkorlar uchun eng yaxshi bir qulay bir imkoniyatni yaratdi. Seminarda yana boshqa o'zgarishlar haqida ham gapirib o'tildi. Ta'kidlash joiz, ushbu kodeksning ishlab chiqish jarayonida 10 ortiq davlatlar tajribasi o'rganildi. Tadbirkorlarni qiziqtirgan savollar bo'yicha ham shu yerning o'zida javob berildi. Yana bir muhim jihatni aytib o'tadigan bo'lsak, hozirgi kunda raqobatni, tadbirkorlik o'rtasida keng raqobatni muhitini yaratish maqsadida har bir tadbirkorlik subyektlarini kameralar nazorati natijasida ularni boya aytib o'tganimdek toifalarga, ya'ni qizil, yashil, sariq va qizil yo'laklarga bo'lish hamda ularni kamchiliklarini o'zlariga tushuntirib, unda misol uchun har bir korxonaga soliq inspeksiyasi tomonidan chiqib borib tekshiruvlar amalga oshirilmaydi. Bunda faqat informatsion texnologiyalar orqali ularni kamchiliklari ko'rsatiladi hamda kamchiliklar ularga aytilib bartaraf etish choralari birgalikda ko'riladi. Qo'shimcha qiymat, daromad solig'i va boshqa bandlar bo'yicha batafsil tushunchalar berildi. Ma'lumot o'rni aytib o'tamiz, kodeks mazmun mohiyati bilan tarmoq mutaxassislari barcha hududlarda uchrashuvlar tashkil qilishmoqda. Shubhasiz, tadbirkorlarimiz bu soliq kodeksi bilan yanada yaqindan tanishib chiqsalar, kelib chiqishi mumkin bo'lgan muammolarni oldini olgan bo'ladilar. Odatda mashina egalari uy oldida yoki ko'chada avtomobillarini qulflamasdan yoki kaliti bilan qoldirib ketishlari oqibatida transport vositasini olib qochish jinoyatlari sodir etiladi. Ammo har doim bu kabi holatlarga ehtiyotkor bo'luvchi talaba yigitning kaliti o'z qo'lida turib, mashinasini yo'qotib qo'yishi kutilmagan voqea bo'ldi. Oradan yarim soat o'tib, hodisaning asl sababi ma'lum bo'ldi.
Toshkent shahar Mirobod tumanida istiqomat qiluvchi 22 yoshli yigit 18 yanvardan 19 yanvarga o'tar kechasi yarim tunda soat taxminan 3:00 larda uydagilarga aytmasdan yashirincha o'ziga tegishli bo'lgan oq rangli Nexia 3 avtomashinasida uydan chiqib ketadi. U o'sha kuni tanishining uyida tunab qoladi. Ertasi kuni soat 13:00 larda uy oldiga qo'ygan avtomashinasi yo'qligini ko'radi va avtoulovni o'g'irlashgan degan xayolda 102 raqamiga qo'ng'iroq qiladi. Машинаны пульт назарат кылмакчы болдум, зарат болмады машинаны. Кейин сабат, кейин сразу кийинип паскы түшсам, машина турган жойда жок экен. Шундан кейин сразу 102 ходымларга хабар бердим. Зудлик менен ИИБ ходымлары жетип келишти. Ushbu xabardan so'ng yo'qolgan avtomashinani izlash uchun butun shahar bo'ylab barcha yo'l patrul xodimlariga xabar berilib, to'sib ushlash rejasi e'lon qilindi. Ko'rilgan tezkor chora-tadbirlar natijasida ma'lum bo'ldiki, avtomashina o'g'irlanmagan bo'lib chiqdi. Sababi uning sevgan qizi bilan uchrashib yurishiga qarshi bo'lgan otasi va akasi uning avtomashinasini ikkinchi kalit bilan ochib, o'z uylariga olib ketishgan. Birinchi o'rinda baribir ota-onamga telefon qilsam bo'lar ekan. Qo'rqdim ota-onamga telefon qilishdan. Там видео машина гуляем, бахар царап кетишмасин, хавотир олуп ана кылышмасин, өзүм кыла калай дедим, өзүлөр алып кетишкен экен. Энди кенчелигде шу яны менге хаятта дарс болуп калды. Кенчелиги бир нерсе болсо, баарыбир ата-анамга биринчи орунда хабар берип, кийин ата-анадан маслахат алган жакшы экен. Mazkur holatda farzandning ota-onaga aytmasdan uydan chiqib ketishi yoki oilaviy muammolarning o'z vaqtida hal etilmasligi oqibati tushunmovchilikka sabab bo'ldi. Har qanday vaziyatda ham ichki ishlar xodimlari navbatchilik qismiga kelib tushgan xabar yuzasidan to'liq tekshiruv o'tkazib, hodisaga qonuniy baho berishadi. O'zbek adabiyotining rivojiga salmoqli hissa qo'shgan ulug' adib Muso Toshmuhammad o'g'li Oybek tavalludining 115 yilligiga bag'ishlangan ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Nargiza Yusupova bu haqda batafsil hikoya qiladi. O'zbek adabiyotining 20 asrda katta ijodiy dovonlarni zabt etishida Muso Toshmuhammad o'g'li Oybekning xizmatlari beqiyos. U ustozlari Abdulla Qodiriy va Cho'lponning adabiy an'analarini davom ettirib, o'zining o'lmas nasriy va she'riy asarlari bilan o'zbek adabiyoti va adabiyotshunosligini yangi taraqqiyot bosqichiga olib chiqdi. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida ijodkor tavalludining 115 yilligiga bag'ishlangan adabiy kechada adib ijodining ana shu jihatlarga e'tibor qaratildi. Unda yozuvchi shoirlar, san'atshunoslar, filologlar, adabiyotshunoslar va yosh ijodkorlar ishtirok etishdi. Uchrashuvda so'z olganlar yozuvchi qalamiga mansub roman va qissalar, qaysi davr hayotidan olingan bo'lmasin, adib shu davr hayotini mukammal o'rganganligini alohida e'tirof etishdi. Oybek domla 22 asrda bo'lgan. Juda ko'p voqealarni o'zini ijodida. Mana shu davrning yozuvchi yilnomachi sifatida aks ettirgan. Ijodining namunalarida inson dunyoga kelganda keyin o'zini vatanining, xalqining, millatining ravnaqi yo'lda hayotini boshlash kerak. O'zi fidoyilarcha yo'lda ishlash kerak degan g'oya o'tib turadi. Menimcha agar O'zbek tomoni hayot yo'liga nazar tashlasa, vatanga qanaqa kishilar kerakligini va men qanday kishi bo'lib ulg'ayishim kerak degan savolga javob topishadi. Adabiy tadbir davomida Muso Toshmuhammad o'g'li Oybek hayoti va ijodiy faoliyatiga nazar tashlash barobarida umr yo'ldoshi Zarifa Said Nosirova qalamiga mansub Mening Oybekim deb nomlangan asarning rus tilidagi birinchi nashri taqdimoti ham o'tkazildi. Mazkur asarda Oybekning keksalik chog'idagi umr yo'llari haqida so'z borib, u kitobxon ongida vatan va xalq manfaatlari yo'lida kurashuvchi, uning orzu-armonlari ro'yobga chiqishi yo'lida zahmat chekuvchi simo sifatida gavdalanadi. Zero yozuvchi yodi uning asarlari orqali har doim tilimizga, dillarimizga yaqin. Bu Toshkent 24 informatsion dasturi edi. Voqealar rivojini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.